Assalomu alaykum, azizlarim. Farg'onada Shop do'konidaman. Mana, hamma narsalar arzon, sifatli. Xitoy tovarlar, toza bu tovarlar. Mana, босоножка lar 99 mingdan ekan bular, azizlar. Xitoy tovar bular, pishiq. Mana, har xillari ayollarimizga кроссовка lar xili batta qizlarga juda chiroyli poyabzallar, qizlarga, o'quvchi qizlarga 35 mingdan, taylari pishiq. 49 mingdan. Mana, toza тапочка larimiz, hamma narsalar bor, kurtkalar, erkaklarimizga narsalar. Chiroyli poyabzallarimiz. Albatta kelinglar Shopga. Bolalarga кроссовка lar, hamma yoqlar arzon. 120 ming. Mana, azizlar, bular 150 mingdan ekan, taylari toza bularni. Har xil размер lari bor, 150 mingdan, Xitoy tovarlar. Osongina kiyib ketiladi. Qizlarimizga кроссовка lar 99 mingdan. Mana, o'ta chiroyli кроссовка lar 99 mingdan, pishiq, taylari pishiq bular. 5-6 yil kiyiladi. Shopga tashrif buyuringlar, azizlar.